Assalomu alaykum. Ushbu loyihamiz Mikrokredit bank hamkorligida Andijon viloyati Shahrixon tumanida joylashgan Yuzlar mavqeidagi 309-sonli konturimizda amalga oshirilmoqda. Bu yerda loviya ekilgan. Jami maydoni 12 gektar. Uzunligi 300 metr, eniga 400 metr. Bu yerdagi ekinlar zamonaviy uslublar bilan parvarishlanmoqda. Hozirda ekinlar gullash holatida. Ekinlarni yetishtirish 60 kun davom etadi. Yetishtirish jarayonida sug'oriladi, tabiiy va mineral o'g'itlar bilan ozuqalantiriladi. Ushbu loyihaga 122 ta dehqon xo'jaliklari biriktirilgan. Har bir dehqon xo'jaliklari 10 sotikdan yer maydoni to'g'ri keladi. Loyiha samarali amalga oshirilishi uchun lider tadbirkor Ermatov Lazizbek ishlab chiqarish kooperativi biriktirilgan. Ushbu loyiha bo'yicha har bir gektardan 3 tonna, jami 36 tonna hosil olish rejalashtirilgan. Mazkur ekinni yig'ishtirib olingandan so'ng ikkinchi ekinga ham yuqori daromadli ekin turi ekish orqali yer egalari daromadlari yanada oshirib boriladi. O'ng tomondan aholiga tutashgan, chap tomondan terakzor. Orqa tomondan ham aholiga tutashgan. To'g'risi zogur.